Assalamu alaykum, hörmətli televizor görgüçülər. Dünya Uyğur Qurultayı Tor televiziyasının günlük xəbərlər proqramımıza xoş gəldinizlər. Mən İftixar Abdurşid. Hörmətli görürmənlər. Tövəndə diqqətinizlər günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatıda bolsun. Yaponiya Uyghur Cemiyeti'nin orunlaştırışıda Dünya Uyghur Kurultayı'nın reisi Dolqun Eysa, Kurultay İcraiya Komiteti'nin reisi Ömer Kanat, Kurultay Bayanatçısı Dilşat Reşit, Kurultay'ın Gollandiya vekili Cesur Lager şahidimiz Qalbinur Sıdıqlardan terkip tapqan Kurultay heyetinin 25 sentabr başlagan Yaponiya ziyareti davam qılmaqda. 29 sentabr tushdan keyin Dolqun Eysa başçılığıdaki Kurultay heyeti Yaponiya Uyghur Cemiyeti'nin uyuşturuşı bilen Tokyo'da Yaponiyadagi har qaysi soha zatlarining qatnashishida o'tkazilgan Sharq Turkiston meselesi haqqidagi axborot e'lon qilish va suhbat yig'iniga qatnashib, yaponiyalik do'stlarning Uyg'urlar meselesi haqida so'rgan turli savollarga astoydillik bilan javob berdi. Gerçi Yaponiya hukumatining korona karantin tadbirlari sababidan yig'in qatnashadiganlarning sonining 240 nafardan eshib ketmaslik talab qilingan bo'lsa-mu, ammo Yaponiyaning har qaysi sohalarining Uyg'ur meselesiga bo'lgan qiziqishi alayda zo'r bo'lgani uchun yig'inga qatnashuvchilarning soni 400 nafarga yetib bordi. Yaponiya parlamenti Uyg'ur do'stlik guruhining a'zolaridan Mitobayashi Hirumi, Nagao Takashi, Mitobashi Lintaro qatorliq parlament a'zolari bevosita kelib yig'inga qatnashib, Qurultay heyetiga madad berdi. Sharq Turkiston va Yaponiyaning istiqlol marshi bilan boshlangan yig'inda so'z qilgan Dünya Uyghur Qurultayining raisi Dolqun Eysa apandim Uyghur irqi qirg'inchiligining Amerika hukumati, Yevropa parlamenti, Kanada, Angliya, Irlandiya, Gollandiya, Belgiya, Fransiya, Chexiya va Litvaniya parlamentlari tarafidan rasmiy yo'sinda qabul qilinganligini, Londonda qurilgan Uyg'ur sud kollegiyasining Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga yurgizayotgan qilmishlarining irqi qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat ekanligi haqida xalqaro qonuniy asoslar bo'yicha hukm chiqarganligini, BDT kishilik huquq oliy komissarligining Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan qilmishlarining insoniyatga qarshi jinoyat shakllantirish mumkinchiligi borligi haqida maxsus doklad e'lon qilganligini eslatib o'tish bilan birga, butun Sharq Turkiston xalqining Yaponiya parlamenti va hukumatidan yuqorqi demokratik davlatlardan ulgu olib, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini qabul qilish haqida qaror qabul qilishini va Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun Xitoyga qarshi jazo va embargo tuzumlarini yo'lga qo'yishni umid qilganligini ifoda qildi. Dolqun Eysa apandim so'zda yana Uyg'urlarni qo'llab kelayotgan har darajalik parlament a'zolariga va Yaponiya xalqiga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan alohida minnatdorlik bildirganligini alohida ta'kidlab o'tdi. Qurultay İcraiya Komitetining raisi Ömer Kanat apandim yig'inda qilgan so'zida Uyg'ur masalasining Amerikadagi taraqqiyot yuzlanishi haqida tafsiliy ma'lumot berish bilan birga, Amerikaning Uyg'urlar haqida tunji qonun ma'qullagan davlat ekanligini, hozir qadar Amerika davlat majlisida Uyg'ur kishilik huquqini qo'g'dash qonuni va Uyg'ur majburiy emgikining oldini olish qonunining ma'qullanganligini, Amerika hukumatining bu yil 6-oydan e'tiboran Uyg'ur majburiy emgikiga chetishlik mahsulotlarning Amerikaga import qilinishini cheklash haqida jiddiy tadbir qo'llanayotganligini eslatib o'tish bilan birga, faqatla Amerikaning bu xil cheklash tadbirining yetarli emasligini, chunki Xitoyning Kanada, Avstraliya, Yaponiya va Yevropa bazalarini vosita qilib Uyg'ur majburiy emgikiga chetishlik mahsulotlarining Amerika bozorlariga elib kelishini davomlashtirayotganligini, shuning uchun Yaponiya va boshqa demokratik ellarning Uyg'ur majburiy emgikiga chetishlik mahsulotlarining import qilinishini cheklash haqida Amerikaga o'xshash maxsus qonun ma'qullashining to'liq zarur ekanligini alohida ta'kidlab o'tdi. Yig'inda so'z qilgan Gollandiyadagi Cesur Lager şahidimiz Qalbinur Sıdık xonim o'zining jazo lagerlarida kechirgan ichinishlik sezgirashlarini amaliy misollar orqali eslatib o'tish bilan birga, Ikkinchi dunyo urushidan keyin endi qayta takrorlanmaydi degan natsist lagerlarining bugungi kunda Sharq Turkistonda qayta o'tirg'i chiqqanligini, buning butkul insoniyat dunyosining bir yuz qarisi ekanligini, Xitoyning bu xil fashistik qilmishini to'sib qilishning xalqaro jamoatchilikning bosh tortib bo'lmaydigan insoniy majburiyat ekanligini ifoda qildi. Bo'libmi Yaponiyada tonilgan jurnalist va Uyg'ur bo'yicha mutaxassis Arimoto xonimning yig'inga qatnashish jarayonida qatnash vaqasi uchrab yaralangan ahvol ostida yana g'altaklik arvida o'ltirib yig'inga kelib qatnashishi Dolqun Eysa boshchiligidagi Qurultay heyetini va Yaponiya Uyg'ur jamiyatining mas'ullarini cho'nqur ta'sirlantirdi. Dolqun Eysa apandim Arimoto xonimning hozir qadar Uyg'urlarga ko'rsatib kelgan g'amxo'rligiga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan alohida minnatdorlik bildirdi.
30 sentabr cuma kuni tushdan burun Dolqin Aysa boshchiligidagi qurultay heyeti va doktor Abdukerim Abdurahmon boshchiligidagi Yaponiya Uyg'ur jamiyatining hay'at a'zolari Yaponiya parlamentini ziyorat qilib, Yaponiya Uyg'ur do'stlik guruhining raisi Furiya Keiji boshchiligidagi parlament a'zolari bilan suhbat ilib bordi. Dolqin Aysa apandim suhbat qilgan so'zida Yaponiya Uyg'ur do'stlik guruhining g'arb ellarining parlamentida tunji qurilgan do'stlik guruhi ekanligini, hozir Kanada, Amerika, Yevropa parlamenti, Angliya, Chexiya, Belgiya qatorliq ko'plagan davlatlarning parlamentlarida Uyg'ur do'stlik guruhlarining orqa-arqadan qurib chiqilganligini eslatib o'tish bilan birga, ezilayotgan, xo'rlanayotgan va irqiy qirg'inchilikka duchor bo'layotgan Sharq Turkiston xalqiga ega chiqqan, ularning Yaponiyadagi ovoz bo'lib kelgan Yaponiya parlamenti Uyg'ur do'stlik guruhining Furiya Keiji boshchiligidagi a'zolariga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan alohida minnatdorlik bildirganligini ifoda qildi. Her xil usullar bilan, uzangan qo'llar bilan chet eldagi Uyg'ur diasporasi, Uyg'ur harakatiga eg'ir ziyonlarni sevatadi. その国内だけではなくて、中国は今度は国外にまで、手を伸ばしてですね、私たちがその国内で苦しんでいるウイグル人を代弁して Parlamentdagi suhbatdan keyin parlament binosi oldidan stansimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan qurultay raisi Dolqin Aysa va Yaponiya Uyg'ur jamiyatining raisi doktor Abdukerim Abdurahmon apandilar bu haqda qisqacha ma'lumot berib, tövendikilarni bayon qilishdi. Assalamu alaykum aziz vatandaşlar. Biz Dünya Kurultayı'nın bir grup heyeti 5 gün ilgili Yaponiya kelgan. 5 gündür bu yan bu yerdeki faaliyetlerimiz Yaponiya Uyghur Cemiyeti'nin kurullaştırılışından ciddi zıt şekilde devam ediyordu. Bu programlarımızın bir partisi aldı da bugün Yaponiya Parlamenti Uyghur Dostluk Grubu'nu ziyaret kıldık. Uyghur Dostluk Grubu bilen her kaysi siyasi partiyalardaki parlament azalarının katılışı bilen nayte ünümlük bir yığın bulup öttü. Bir yerde bugün Şarkı Türkistan'da buluvatkan erki kırgıncılıkının asası mezmunlarından takdim kılış fırsatımız oldu. Kamp şahitimiz Kalbinur Sıdık Hanım özünün 5'ini ötken sergüzdaşlarını sözleş arkalık emili paketler bilen parlament azalarına nayt güçlük bir tesir kozgudu. Biz en ahırda Yaponiya parlamentinden Şarkı Türkistan halkının, Uyghur halkının kütüdüğün arzu ümitlerini, taleplerini ve bugünkü günde Yaponiya parlamenti ve Yaponiya hükümetinin çokum kılışkıtıyızlık ve sıkıntıyızlık kademler hakkındaki arzularımız eksetken yazmış şekildeki iltimasımızı takdim kıldık. Nait ehviyetlik bir yığın buldu. Parlament azalarımı demek Uyghur erki kırgıncılığını Yaponiya parlamentini ötküzüş ve şundakla Yaponiya hükümetinin bu meselede ünüm verdiğin emeli kademlerini eliş için besim kıldıqanlık sözünü verdi. Nait ehviyetlik bir yığın buldu. Bu münasebetle bir yerden yurttaşlara bu malumatını vereydi. Rahmet. Karindaşlar ve Yaponiya Uyghur Cemiyeti'nin reisi Abdukerim Gülmen'le aldığıyla Dolqin Aysa efendi başçılığındaki dok rehberlerinin Yaponiya kelganligiga rahmetini bildirmen bu rehberler bu haftanın birinden başlap kuniga 10 necha soat biz to'g'rilashtirgan faoliyatlarga qatnashyapti. Yaponiyaning har qaysi siyosiy qo'llanuvchi jamoat arboblar bilan ko'rishadi. Ularda intayin yaxshi inkaslar bo'ldi. Quvvatli faoliyatlarimiz orqali medialarni o'rnayapti. Ankin Sharq Turkistondagi vaziyatni parlament a'zolari medialarga intayin yaxshi tushunadi. Ishimizga faoliyatlarimiz yana bir necha kun davom etdi. Bu faoliyatlarimiz oxirgi chiqamda ishimizga Yaponiyada bizning da'volarimiz bir baldar yuqtirib ko'tarildi. Andan keyin oxirida Yaponiya parlamenti olsun, hükümet olsun, bizler Sharq Turkiston ve Sharq Turkistonda yuz berayotgan erki qirg'inchilik haqida bir amaliy harakatni qo'lga kiritishga tirishimiz. Hammalarga rahmat. 30 sentabr tushdan keyin Dolqin Aysa boshchiligidagi qurultay heyeti va doktor Abdukerim Abdurahmon boshchiligidagi Yaponiya Uyg'ur jamiyatining hay'at a'zolari Tokiodagi axborot klubida Uyg'ur masalasi haqida maxsus axborot e'lon qilish yig'ini chaqirib, Yaponiyaning har qaysi matbuotlarining jurnalistlariga Uyg'urlarning navbatdagi vaziyati va Uyg'ur masalasining xalqarodagi taraqqiyot yuzlanishi haqida ma'lumot berdi. Stansimizning keyingi qitimliq programmalarida Dolqin Aysa boshchiligidagi qurultay heyetining Yaponiyadagi faoliyatlari haqida yanada tafsiliy ma'lumot berishga tirishamiz.
Xitoy Kishilik huquq kengashining 12-sentabr kuni Janvada boshlangan 51-ci navbatlik yig'ini va Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqin Aysa boshchiligidagi qurultay hay'atining mazkur yig'in jarayonida elib borgan bir qator faoliyatlari Qozog'istonda yashayotgan Uyg'ur qarindoshlarimizning qiziq temasiga aylandi. Qurultayning Qozog'istondagi oliy maslahatchisi milliy ustozimiz Qahramon G'ojamberdi, qurultay ijroiya komitetining muavin raisi Erkin Ahmetov boshchiligidagi qurultay hay'ati Qozog'istonning Uyg'urlar zich o'ltiraqlashgan rayonlarini aylanib yurib Qozog'istondagi Uyg'ur jamoatiga Uyg'ur masalasining xalqarodagi taraqqiyot yuzlanishi va Dunyo Uyg'ur qurultayining xalqaro siyosiy sahnalarda elib berayotgan faoliyatlar haqida ma'lumot berish faoliyatini davomlashtirib kelmoqda. Oldingi kuni qurultayning Qozog'istondagi oliy maslahatchisi milliy ustozimiz Qahramon G'ojamberdi Olmutining Qizil G'ayrat mahallasida o'tkazilgan nazr faoliyatida jamoatga xitoban so'z qilib mundoq dedi. Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqin Aysa boshliq hay'at bir hafta mushu oyning beshida Janvadagi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti 10 inson huquq kengashida ishildi. 3 cho'ng ish qildi. Birinchi 2 press konferensiya suhbat o'tkazdi. Ichida ham teshida ishida o'tkazganda 40 necha davlatning diplomatlari, xalqaro tashkilotlar qatnashdi. Xitoymi qatnashdi. Xitoyning diplomat ayolli bilislar ozda qoldi do'qonlarni urib ketdi. Ko'rdinglar? Ikkinchi cho'ng ish o buni Uyg'ur Londondagi Uyg'ur sud kollegiyasining raisi Jeffrey Nays ser efendim bilan bütün xalqaro jurnalistlarga Uyg'ur masalasini o'sha faktlarni yetkazdi. Uchinchi şu Birleşken Devletler Teşkilatı'nın binasının oldida bütün Avrupa'daki Uygurlarni yig'ib namoyish o'tkazdi. Ve bir vaqtda atalmış Ürümçi yani Şinjan mahfiy hücretler Ürümçideki Xitoy soqchilarının mahfiy hücretlerine kompüter orqali bir davlat chiqarib olgan şu mahfiy hücretlerinin ko'rgazmasi o'tkazildi. Ya da mesela Qahramon G'ojamberdi falanchi mashliq so'rtiba Yaqinqi tadqiqotlardan ma'lum bo'lishicha, Xitoy davlat raisi Xi Jinping hokimiyatga o'tirgandan beri dunyo miqyosida Xitoyning obrazi barg'ansir nacharlashib mangan. 28-sentabr kuni Amerikadagi nopuzli Raysinash tadqiqot markazi bo'lgan PEW tadqiqot markazi bu yil oktyabrda ochildigan Xitoy Kompartiyasining 20-qurultayi ichilish oldida dunyodagi 60 necha davlatda elib berilgan 20 yillik tekshirish dokladini e'lon qilgan. Doklad ko'rsatilishicha 2013-yili Xi Jinping hokimiyatga o'tirgandan beri Amerika va boshqa iqtisodiy kuchli davlatlarda Xitoyning obrazi barg'ansiri salbiylashib mangan. Buningda COVID-19 virusi, Xitoyning kishilik huquq xotirasi, harbiy tayyorliqlari va iqtisodiy siyosat qatorliqlar asosli tanqid obyektlari bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha, Raysinash ilib berilgan nurg'un davlatlarda Xitoyning kishilik huquq hurmat qilmaydigan davlat ekanligi haqidagi tonish tarixdagi eng yuqori nuqtaga yaqinlashgan bo'lib, buningga asosli Uyg'urlarning lager masalasi sabab bo'lgan ekan. Dokladda munolar deyilgan. Xitoyning o'z xalqining erkinligiga hurmat qilmaydigan bir davlat ekanligi haqidagi uqum 2018-yili ko'pincha iqtisodiy taraqqi qilgan davlatlarda yuqori bo'lgan bo'lsa-mu, ammo 2021-yili Uyg'urlarning jazo lagerlariga solinayotganligining oshkorlanishi, Amerika hukumatining Xinjiangdagi vaziyatni irqiy qirg'inchilik deb jakarlashi va 2022-yillik qishliq olimpik musobaqasini boyqut qilishni chaqirish bilan texmi ko'rinarlik o'sdi. Dokladda aytilishicha, ziyorat qilingan Amerikaliklarning ko'pinchisi o'zlarining Uyg'urlarning vaziyatidan to'limi andish qildiganligini bildirishgan. 2020-yili 3-oyda COVID-19 virusining Xitoydan yilg'anligi oshkorlanganda, Amerika nopusining 4dan 3 qismidan ko'piragi Xitoyga salbiy ko'z bilan qargan bo'lsa, hozir Xitoyning Amerikadagi inovati texmi tövalligan. Xitoyning kishilik huquq masalasi, Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilganligiga qaramay Rossiya bilan davomli hamkorlashishi va boshqa masalalar sababidan navbatda taxminan 82% kishi Beijingga salbiy qarashdi ekan. Xitoyning iqtisodiy besimiga duch kelgan 2017-yildan buyon Koreyada Xitoyga bo'lgan salbiy qarash zo'r darajada oshgan. Bu yuqum mezgilda texmi nacharlashib, 2022-yili 80% ga yetgan. Yaponiyadagi kishilarning Xitoy haqidagi salbiy qarashi eng yuqori bo'lib, 2013-yili Sharq dengizdagi zamin datalish sababidan Yaponiyadagi Raysinash qatnashganlarning 93% Xitoyni yaxshi ko'rmaydiganligini bildirgan. 2022-yili bu son sal tövalligan bo'lsa-mu, yana 87% ekan. Avstraliyada 2022-yili 86% Avstraliyalik Xitoyni salbiy baholagan bo'lib, bu son 2019-yildan buyon 24% o'rlagan ekan. 2022-yili Raysinash qatnashgan Amerikaliklarning 67% Xitoyni asosli tahdid deb qaragan. 19 davlatdagi 72% kishi 2022-yili Beijingning harbiy kuchini dunyo uchun og'ir masala deb qaragan.
28 sentabr çarşamba günü Pakistanda tish doktorluq qildigan Xitoy fuqarolari qurolli hujumga uchirgan va bir nafar o'lgan. Reuters agentligining xabar qilishicha, Pokistonlik bir qurolli kishi Karachida Xitoylar ochgan Xu tish kasalliklar ambulatoriyasiga bemor qiyofatida kirib, o'zlariga Richard Xu va Margaret Xu deb ism qo'yib olgan ambulatoriyaning ayol xo'jayini shundaqla mazkur ambulatoriyaning xizmatchisi Raymond Chouga o'q chiqarib hujum qilgan. Vaqada ayol Xu familiya kishiga yaralangan. Ronald Raymond Chou o'lgan. Pakistan doiralari hujum qilg'uchining Pakistanning Baluchiston rayonidan kelganligini, 30 yoshlardagi bu hujumchining planliq, nishonliq harakat qilganligini bildirgan. Shu kuni Pakiston Ichki ishlar ministri Rana Sanalloh mazkur hujum voqeasini ayiblagan va Pokistondagi Xitoy fuqarolarining bexatarligiga kafolatlik qilishini ta'kidlagan. Xabarda aytilishicha, Xitoy navbatda 54 milliard dollar mablag' solingan Xitoy Pokiston iqtisodiy koridori turi bo'yicha Pokistondagi energiya ulanishi va ul aslarlarini yangilayotgan bo'lib, bu turning bexatarligi hozir har ikki davlatni andishalantirmoqda ekan. Baluchistonning mustaqilligini talab qilayotgan Pokistondagi qurolli guruhlar Xitoyning mablag'i bilan elib berilayotgan bu qurilishlardan qattiq norozi bo'lib, ular ilgirimi bir qancha qitim Xitoy fuqarolariga nishonli hujum qo'zg'agan edi. Bu yil 4-oyda Pokistonlik bir ayol Karachi universitetiga kirib badaniga tingib olgan bombani portlatib, Kungzi institutining 3 nafar Xitoy o'qituvchisi va bir pokistonlikni o'ldirgan edi. Shu qitimqi odam bomba hujumidan keyin Baluchiston ozodlik armiyasi deb atalgan mazkur tashkilot o'zlarining shu qitimli hujum voqeasiga mas'ul ekanligini jakarlagan edi. Bundan boshqa yana 2021-yildagi bomba hujumida Pokistonda suv ombiri yasayotgan 13 nafar Xitoy injeneri o'lgan edi. Xitoylarni nishon qilgan bu xildagi hujumlar Pokistonda ko'p qitim ko'rilgan bo'lib, Xitoy Pokiston iqtisodiy koridori qurilishiga norozi bo'lib kelayotgan Baluchiston qurolliqlari har qachon mushunda hujumlarga mas'ul ekanligini aytib kelmoqda. Aziz ko'ruvchilar, yuqorida diqqatingizga Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasini sundik. Keyin qitimliq sonimizda ko'rishaylik. Aman bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.